Bo'yicha bu запчасть larimiz yig'ilib qoldi. Bir boshdan tanishtirib chiqamiz. Tesla monitorimiz 300 ming so'm, videoregistrator hech narsasi yo'q, 160 ming so'm, Serena 600 talik 350 ming so'm, Kenwood kolonkamiz 370 ming so'm, Botex 1 million 300 ming so'm. 725 to'rttami bo'ldi, adashmasam, 1 million 100 ming so'mdan. Gentra yangi выпуска 550 ming so'm, Kenwood Bluetoothli 750 ming so'm, Cobalt yangi выпуска lar 550 ming so'mdan, videoregistrator 300 ming so'm, Kenwood mingtalik усилитель imiz bor 750 ming so'm, juda ko'pchilikka kerak. Monoblok усилитель imiz 1.1800. Buni 750 ming so'mga berib yuboramiz. Gentra rulimiz 550 ming so'm. Yana boshqa rullarimiz ham bor рабочий. Kimga kerak bo'lsa, keyin ko'pchilik ko'rdimi yo'qmi bilmayman. Fransiyadan sayohatimizdan PSJning rasmiy do'konidan sharf va kepka olib kelganmiz. Buni videosini alohida chiqarganmiz. Kommentariy yozib, layk bosganlar orasidan g'olibini aniqlaymiz tez kunlarda. Pioneer kolonkamiz yangisi 550 ming so'm atrofida turadi. Buni 370 ming so'mga berib yuboramiz. Subwooferimiz magnit katta, uni 600 ming so'm va kichirog'ini 350 ming so'mga beramiz. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida joylashgan. Tovarlarimiz kimga kerak bo'lsa, shu raqamlarga murojaat qilinglar. 12 viloyatga доставка miz mavjud. Shu videoga layk bosib, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying.